Assalomu alaykum, azizlarim. Bugun erkaklar uchun мужской yaktamizni bichib tikamiz. Buni bichilishini ko'rsatib o'taman. Qiziqsangiz, bular kanalimizda to'lig'icha videolari bor. Kurslarimizga yozilishingiz mumkin. Bu hozirgi razmerimiz 48, 50 razmerdagi erkaklar harbiy formalarini ko'ylagi hisoblanadi. Bu mavzuda qiziqadigan qizlar bilan batafsil suhbatlashishimiz mumkin. Ekranimizda telefon raqamlarimiz bo'ladi. Biz bilan suhbatlashishingiz mumkin. Barcha to'lig'icha razmerlar olish va uni topshirishgacha bo'lgan barcha videolari bizni kanallarimizga yuklab boriladi. Hammalaringga salomatlik tilayman. Bizda детский razmerdan to великан razmerlargacha barcha darslarimiz bor. Bolalar kiyimlari, kattalar kiyimlari ham.